Telpak bilan juda yarashadi bu palto. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Ko'rib turibsizlar. Bitta bag'imga e'tibor bermaysizlar. Bugungi video buni go'zal palto haqida bo'ladi. Sizlarni bir qator ko'rsating. Hurmatli akalar, mana ichlari mexli, ichki cho'ntaklari ham bor, kачествоsi yaxshi. Nazarov firmasidan ekan. Nazarov firmasi. Yoqalarini qarang, yoqalarini. Telpakka yarashganini qarang. 45 yoshdan 70 yoshgachalik akalarimiz uchun. Aytyapmiz. O'tgan safargi videomizda ham aytdik. Bemalol murojaat qilinglar, telefon qilinglar. Qo'llari ham normalni, qayirib olsa ham bo'laveradi, to'g'rilab olsa ham bo'laveradi. Mana to'g'ri holatda qilsa ham bo'laveradi. Bunday qilib qayirib olsa ham bo'laveradi. Bir xilgi holatda qo'lim sal kaltaroq, uzunroq turadi deganlar uchun ham kачестволari zo'r, yaxshi. Bir xilgi mijozlarimiz aytishyapti, premium klassda qimmat, 3 milliondan 4 milliondan olyapmiz, o'zingizda bor ekan deyishyapti. O'shuning uchun biz alohida o'zim kiyib ko'rsatayotganim sababi shuki, mana yarashimi yaxshi, yaxshi yarashadi, kачестволari ham zo'r. Narxiga kelsak 1 250 000 so'mdan. Hurmatli obunachilar, 1 250 000 so'mdan. Narxlari arzon. Kimdir mashina 4 millionga oldim deb kelyapti, kimdir mashina 3,5 millionga oldim deb kelyapti. Lekin bizda 1 250 000 so'm. Hurmatli obunachilar, manzilimiz Farg'ona viloyati, Qo'shtepa tumanida joylashgan. Telefon raqamlarimizni yozib qo'yamiz. Bemalol murojaat qilishlari mumkin. Telpakka kelsak, telpak 325 ming so'm. Oldingiz? Bemalol murojaat qilaverasizlar. Videoga like bosinglar, kommentariyada fikrlaringizni kutib qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.